Patrul sog'miz, omonmisizlar? Bugun akademik liseyni oldida shu svetoforni g'altinglarini yana normal qizg'in ishlar bo'lib turibdi. Shu asfaltlarni ya g'alting yerlari bor edi, shularni tekizlab turibdilar. Bu yoq tarafda Ruslan kafening yonidan bo'ladi. Asfalt endi xudo xohlasa bu yerni ishlab boshladilar. Bu 15 mart sanasi bugun. Как положено olib yine где-то Santimetri belli sant. Где-то 7-8 santimetr. Armanglar, armanglar, salmay. Shashim bir. Armanglar, armanglar. Shashim. Buni как положено tozalab. Ber endi saqqi surtasizlarmi bera? Saqqi surtasizlarmi? Saqqi surtilib ishlaydi. Og'a assalomu alaykum. Arman. Shashim. Sog' qardosh bir maqtab kelibsan deb. Ha, bo'ladi, rahmat. Bu ilishning yo'llari bor. Bu yoqlara sizlarga zakaz pakaz tushmadimi? Yo'q. Jana g'alting yerlarini. Yo'q. Bu ilishni yo'lini bilsangiz yangi pop bor ya, popni bilasizki, ilish pop. Voy, voy, Hava, shu yerga boringcha yo'l yaxshi emas-ku. Ha, bu plana ketib turibdi-ku. Plana ketib turibmi? Hava. Qachon bo'lajak endi xudo xohlasa? Endi bu yil boshlanadi xudo xohlasa. Bu yil boshlanadi. Qarorga ketib turibdi, u ishlanadi u. Xudo xohlasa bu yil ishlanadi degan niyat bor ekan. Beri xudo xohlasa bugun bitadi. Bitadi u xudo xohlasa. Bo'ldi, yana gap bitadi. Yana nelar bor endi? Yana nelar bor? Shu dosh eshak ketaveradi. Dosh ishlab ketaverasizlar xudo xohlasa. Yamoqlarni yamabang. Молодец. Endi ishlatib olamizda chiroyli kes. Ha, endi aytmang. Bu asfalt qaytadan ishlanami yana? Yo'q, bo'ldi, nasıl ishlamaydi. Bitdi. Yo'q, bu asfalt bor masalan, o'yib olasizlar, o'yib olgandan keyin bu asfaltda qayta ishlash beriladimi? Ha, chiqqan material. Ha, chiqqan material. Zavod olib qo'yib ishlasa bo'ladi. Ha, zavod olib qo'yib ishlaysang bo'ldi. Bo'ldi. Xudo xohlasa yurtboshi ilishni yo'llarini ham tez kunda nega girib turibdi deydi. Xudo xohlasa bu yoqdan boshlaydigan gap bor yana. Самое главное hozir bir g'alting yerlarni to'rtkinli shaharning ishlarini xudo xohlasa to'g'irlab turibdilar. Niyatlarimiz xudo xohlasa har yoq taraflar. Bu yana bir marta tushuntirib o'tsak, bu yer akademik lisey, bu yoq tarafda to'g'ri hokimiyatga chiqadigan yo'l endi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Kanalimizga obuna bo'lib, bizani qo'llab-quvvatlashni. Ha, o'tmasang bo'ladi-ku bilan. To'rtko'l sekretniy chat kanallarındamiz yurtdoshlar. Bizning kanalimizga obuna bo'lib, shuni to'rtko'l yangiliklarni kuzatishni davom etinglar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.